Muxtordan Novostroykalardan arzonroq kvartira so'ragan obunachilarimizga yangi 5 etajlik domdan kvartira ko'rsatamiz o'zi bugun. Xo'sh, ushbu domimizni qulayliklari o'zini oldida mashina qo'yishga parki bor. Dom kurgaboy rishotka qilingan, ya'ni o'ralgan xavfsizlik tizimi, kameralari bor. Birinchi etajda ikki tomonda kurs markazi bor. Xo'sh, bu tomonda maktab, o'zbek bolalari uchun maktab, to'g'rida esa rus kishkola, ya'ni ruscha o'qitiladigan maktab. U tomonda bog'cha. Xo'sh, barcha qulayliklarga ega. 5-chi etajga chiqamiz hozir. Korobka kvartira. 2 xonalik. Xo'sh, mana shu mana kvartiramizning eshigi, ushbu turetski eshik qo'yilgan. Ana qalinligini ko'rib turibsiz, 4 ta zamok deb bo'ladi. 1, 2, 3, pastagisi bilan 4 ta zamok. Qulay, ichkaridan quflash ishlaydi emas, yangi eshik. Ushbu kvartiramiz yarim tayyor holda bo'lib, devorlari shkatulkani ustidan shpaklovka qilingan. Tom qismiga ham mana nima deydi bunaka? Plastik yopishtirilgan. Xo'sh, kvartiraga bu tomonda tualet, vanna o'rnatilgan, suv kelgan, gaz kelgan, kvartira vod bo'lgan. Xo'sh, tok tizimi ham montaj polni bo'lgan. Davom etamiz. Bu tomonda oshxona xonasi. Oshxona xonasi ham mana ko'rib turibsiz. Tayyor deyarli. Kirib yashashga. Xo'sh, bu tomonda mana gaz kelgan kvartiraga. Derazasi. Ana bejadan ko'rinishda akfa qilingan. Xo'sh, davom etsak. Xo'sh, ushbu kvartiramiz 2 xonalik bo'lib 50 metr kvadratdan ziyod maydonga ega. Devorlarini ko'rib turibsiz, derazalari akfa qilingan. Xo'sh, tepadan shahar manzarasi bemalol ko'rinadi. Bu birinchi xonasi kvartiramizni, bu tomonda ikkinchi xonasi joylashtirilgan. Ikkinchi xonasi ham xuddi shunday. Remont kvartiramiz yarim tayyor holda. Bitta remont qilib, bemalol kirib yashasa bo'ladi. Xo'sh, kvartiramizning asosiy afzalliklari, ushbu kvartira shahar markazida, sentralni aptekani orqa tomonida. Xo'sh, mana bu tomonda maktab, o'zbek bolalar maktabi va to'g'ridagi rus bolalar maktabi. Xo'sh, ikki tomonda bog'cha, orqamizda apteka, universitet, maktab, hokimiyat barchasi yaqin atrofda joylashgan. Bir söz bilan aytganda juda ham puliga arziydigan arzon narxda yana kelishiladi. Ushbu qoldirilgan raqamlarga murojaat qilasiz. Kvartira haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, shu qoldirilgan raqamlarga murojaat qiling. Assalomu alaykum, sotiladigan uylar kanalimizni ashaddiy obunachilari. Bugun mana Buxoro shahridan 6-chi mikrorayonda joylashgan yangi domdan 3 xonali kvartira taqdim etamiz. Mana shu ko'rib turgan domingizni ikkinchi qavatida joylashgan. Mana 3 xonali yangi kvartira, MDF eshiklari o'rnatilgan, 4 ta zamoklik, mana 1 2 3 4 4 ta zamokka ega eshik, yangi o'rnatilgan. Xo'sh, ushbu kvartiramiz Euro remont, 70 metr kvadrat. Devorlar aboy qilingan, aboy ham moychni aboy, ya'ni yuviladigan. Xo'sh, ushbu zal qismimiz bejirim dizaynda lyustralar qo'yilgan. Mana bu tomonda eshikdan kiraverishda ham ko'rib turibsiz. Xo'sh, derazalarimiz jalyuzi qilingan. Kvartira yap-yangi, hali hech kim yashamagan. Mana derazalarni ko'rishingiz mumkin. Akfa derazalar. Original. Xo'p, keyingi eshikdan kiraverishda birinchi o'ng qo'lda bolalar xonasi joylashgan. Bu yerda ham mana xo'sh, rozetkalar 3ta rozetka qo'yilgan. Bu tomonda lyustrasi bejirim dizaynda. Derazalar shu aytib o'tganimizdek akfa jalyuzi qilingan. Xo'sh, uyni ichki eshiklari barchasi MDF eshiklardan. Ikkinchi xonamiz spalni. Izohga hojat yo'q. Xo'sh, bu tomonda mana sanuzelni xonamiz. Royal Ariston qo'yilgan. Bu tomonda issiq suv, sovuq suv to'liq ishlaydi. Hojatxona. Shuni ko'rib turibsiz.
oshxona tomonimiz ham shu oshxonaga kirgandan ajoyib did bilan shu oshxonaga mos aboy qilingan. Bu ham moychna aboy. Ko'rib turibsiz. Lyustralarda bejirim ko'rinishda. Xo'sh, ushbu kvartiramizning oshxonasiga kirgandan shu mana bejirim ko'rinishdagi mana aboylar ko'zga tashlanadi. Darrov insonni ishtahasini ochadigan qanaqadir. Bu tomonda mana bemalol o'zingizni didingizga mos holda mebel tayyorlatib olasiz va bu tomonda stol stul qo'yib, bemalol shu choy ichishga tayyorlanadigan qilib taxlasa bo'ladi. Mana bu tomonda komfortkalar uchun rezetkalar qo'yilgan. Mana bu kanalizatsiya tizimiga uji ulangan. Xo'sh, gaz, suv, barcha ta'minot tayyor. Xo'sh, mana bu esa hozirgi yangiliklardan biri. Ya'ni mana bu xavfsizlik tizimi bo'lib, ushbu xavfsizlik tizimida xo'sh, agar uyda gaz hidi seziladigan bo'lsa, agar shu apparat gazni o'zi avtomatikki shochkadan o'chirib kesib qo'yadi. Ya'ni shu bilan uyni xavfsizligi ham ta'minlanadi. Mana bu tomonda mana kafellar qilingan. Bu kafellardan sabab shu yerdan komfortga bo'lgandan keyin yog' bilan oshxona bo'lgandan keyin yog'li ovqatlar qilganda bu yerda uchsa agar atib tozalab olishga qulay. Shu. Xo'sh, yana zalimizda mana bu televizor uchun raqamli kabel tizimi kelgan bu tomonda. Xo'sh, mana bu tomonda esa konditsioner uchun alohida shu tokka ulanadigan qilib joy tayyorlab qo'yilgan. Bu tomonda shu konditsioner qo'yilsa agar bo'ladi, bu televizordan chiqadi simlari. Shu, yana nima haqida gapirsak bo'ladi? Qolgani sizdan kommentariyga yozib qoldirasiz o'z fikringizni. Ushbu kvartira haqida o'z fikrlaringizni kommentariyalarda yozib qoldiring va albatta mehnatimiz uchun bittagina like bosib qo'yishingizni so'raymiz. Xo'sh, kimda kim yana shunaqa chiroyli kvartiralardan olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rinayotgan raqamlarga murojaat qilsa, agar ajoyib kvartiralarni sohibiga aylanishi mumkin. Ushbu kvartiramiz 2 xonali kvartira so'ragan obunachilarimiz uchun Buxoro shahrida joylashgan, ya'ni Melodiyada. 2 xonali dedik, 1-chi etajda joylashgan. Remonti o'rtacha, novostroyka dom. Bu hozircha eng arzon uylarimizdan biri hisoblanadi. Sababi 16 ming dollarga 1-chi etajda joylashgan 2 xonali uyni hozir ayni damda topib bo'lmaydi. Srochno sotilayotgani uchun 16 ming dollar qo'yilgan narxi. Melodiyada, Buxoro shaharda. Ushbu kvartiramiz 48 metr kvadratdan iborat. Yana bir qulayligi shundaki, kvartiraga oldindan ham orqadan kirish mumkin, balkon yo'q. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilasizlar. Bir xonali kvartira so'ragan obunachilarimizga 3-chi etajda joylashgan, predastgirda joylashgan panelni domlardan, remonti o'rtacha, narxi 10600 dollar, yana kelishtirib arzon qilib beramiz. 91lik 407-0090 raqamiga telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Ko'pchilik obunachilarimiz bir xonali kvartira so'raganlar uchun mana yana kengisi, bir xonali kvartira 2-chi etajda Semurg'da joylashgan, remonti o'rtacha, narxini mana ko'rib turganimizdek 11400 dollar, yana kelishtirib arzon qilib beriladi. Xo'p, mana 2 xonali kvartiramizdan boshlaymiz endi. 68 metr kvadratdan iborat podvali bilan 1-chi etajda joylashgan, yangi domlardan kirpichli dom. Manzil 25-24 avtobazada joylashgan, narxi 27 ming dollar. Va nihoyat hozirgi kundagi eng arzon kvartiralarimizdan biri, bir xonali kvartira 6 metrlik balkoni bilan birga 4-chi etajda joylashgan. Xullas, 5 etajli binoning 4-chi etajda joylashgan panelni dom, 5-chi mikrorayonda joylashgan. Uyni ahvoli ozgina remont talab. Agar rasmlari sizga kerak bo'lsa, ekranda ko'rsatilgan nomerga Telegramdan yoki WhatsAppdan yozib, rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Shinam, keng, yorug', zamonaviy urfda ta'mirlangan xonadonlarni kim ham orzu qilmaydi deysiz? Sizda shunday xonadon egasi bo'lish istagi tug'ilgan bo'lsa, taklifimiz aynan siz uchun. Shahrimizda 5-chi mikrorayonida yangi g'ishtdan qurilgan elita uylarda joylashgan mazkur kvartira sotiladi.
Uy 3 xonali bo'lib, 1-qavatda joylashgan. Shu sabab 120 kvadrat metr yashash maydonidan tashqari shu hajmdagi yer to'lasiga ham ega. Yer to'la ham yashash uchun moslashtirilgan bo'lib, har ikkala qavatda issiq pol, alohida isitish tizimlari o'rnatilgan. Xonalarga sifatli gul qog'ozlar, parket pollari, laminat MDF eshik deraza romlari o'rnatilgan. Hammom va hojatxonaga ham issiq pol yotqizilgan. Kvartira oshxona mebellari bilan qo'shib sotiladi. Taklifimiz qiziqtirgan bo'lsa, marhamat. Telefon 93 kodli 458 55 88. Mo'njal Arbita ro'parasi.